19 may kuni Amudaryo tumani hokimligi majlislar zalida O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tuman kengashining 4-chi plenumi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Plenumda O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi Qoraqalpog'iston Respublika kengashi raisi o'rinbosari Ravoj O'tarboyev, partiyaning tuman kengashi a'zolari, partiyadan saylangan deputatlar va faollar, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdilar. Plenumda O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi Amudaryo tuman kengashining 2020 yilgi faoliyati yakunlari va 2021 yilga mo'ljallangan ustuvor vazifalari to'g'risidagi va tashkiliy masala muhokama etildi. Tadbirni partiya tuman kengashi raisi Mansur O'rozboyev ochdi va olib bordi. Kun tartibidagi ilk masala yuzasidan qilgan ma'ruzasida ta'kidlashicha, O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi Amudaryo tuman kengashi o'tgan 2020 yil faoliyatini O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Qonunchilik palatasi va Senati yig'ilishlarida hamda 26-yanvardagi murojaatnomasi, partiyaning 2020-2024 yillarga mo'ljallangan saylovoldi dasturida belgilangan vazifalarni amalga oshirish bo'yicha ishlab chiqilgan yo'l xaritasiga muvofiq olib bordi. Hisobot davrida mafkuraviy va dasturiy vazifalarni amalga oshirishga qaratilgan 10 ga yaqin partiya loyihalarini hayotga tatbiq etish choralari ko'rildi. Jumladan, partiyaning muammo bilan yuzma-yuz loyihasi doirasida barcha darajadagi deputatlik korpuslari va partiya faollari haftaning har chorshanba kunlari muntazam ravishda mahallalarda xalq bilan yuzma-yuz muloqotlar o'rnatishdi. O'tgan 2020 yil davomida ishchi guruhlar tomonidan Amudaryo tumani bo'yicha jami 32 mahallalarda xalq bilan yuzma-yuz muloqotlar tashkil qilindi. Unda 153 ta xonadon va 19 ta xo'jalik yurituvchisi subyektga tashrif buyurildi. Aholi tomonidan kelib tushgan 18 ta murojaatlar yuzasidan 13 ta deputatlik so'rovlari yuborilib, 10 tasi ijobiy yechimini topdi. 3 ta murojaatlar huquqiy maslahatlar berish orqali hal etildi. Shuningdek, davlat dasturi ijrosini ta'minlash maqsadida partiyaning Adolat siyosiy huquqiy o'quv kuni loyihasi doirasida har haftaning seshanba kunlari har bir mahallada aholini keng jalb qilgan holda siyosiy huquqiy o'quvlar tashkil etildi. Ularda 235 nafar tinglovchi qamrab olindi. Partiyaning bir oyda bir ish o'rni loyihasi doirasida 8 nafar fuqarolar ish bilan ta'minlandi. Shulardan 6 nafarini yoshlar, 2 nafarini ayollar tashkil etadi. Partiya deputatlari va faollarining aholi bilan muloqotni yanada jadallashtirish, joylarda hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishi, sog'liqni saqlash, ta'lim sohalaridagi islohotlarga to'siq bo'lib kelayotgan muammolarni o'rganib, ularning yechimini topish masalalari partiyaning barcha tuzilmalari e'tibori markazida bo'lishi zarurligiga e'tibor qaratildi. Shuningdek, plenumda tashkiliy masala ham ko'rildi. O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tuman kengashi raisi Mansur O'rozboyev boshqa ishga o'tgani munosabati bilan uning o'rniga O'ktamboy Yo'ldoshev saylandi. Shuningdek, plenumda partiya tuman kengashi faoliyatining yanada samarali bo'lishiga xizmat qiluvchi boshqa bir qator qarorlar qabul qilindi. Thank you.